Ha, yo'q, o'nmas ekan. O'nmas ekan. Ha. Yo'q. Akram, ushlash turganmi? Ushlang. Ay, jonim. Mendan ham qochib ketmadi. Bismillah. Bo'ldi mana. Do'stlar, mana xudo xolasa akalarimiz bizni Instagramdan ko'rib, kuzatib qo'ylarni olishga kelibdi. Aka, qo'ylar narxi yoqdimi sizga? Qo'ylar narxi? Yoqdi, zo'r ekan. Mana. Xudo xolasa aka, ha, qo'ydan baraka topinglar. Do'stlar, mana kimga mana shunaqa ishonchli vaksinalar qilingan, halol pokiza qo'ylar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Bu yoqda mana assortimentlarimiz to'lib yotibdi. Mana qurbonlikka bemalol har xilidan bor, mana katta, kichik 80 kilo, 90 kilo, 100 kilogacha qo'ylar qilib beraveramiz do'stlar. Mana qurbonlikka har xillarini olib kelib qo'yganmiz. Bemalol kelaverasizlar mana do'stlar. Assortimentimiz tagi seroq. Qo'zilarimiz ham bor, mana har xilidan bemalol ishonchli qo'ylarimizga bir hafta garantiya beryapmiz. Xudo xolasa ishonchli qo'ylar bir hafta ichida yeb ichmay nimadir bo'lib muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib o'ringa o'rin almashtirib ketaverasizlar do'stlar. Bozorda yaxshi tarafi shu. Bozorda masalan har xil kasallik nimadirlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bizda mana bir hafta garantiya beriladi. Bemalol yoqmasa almashtirib o'ringa o'rin olib ketaverasizlar do'stlar.